Anchadan beri W213 36 ming пробег lisini qo'ymagan edim. W213 E200 tannaqa 36 ming пробег, краска si top toza va oldi, mana qarang, oldi. Perforatsiyali опорный diskalarda, и diskasi ham qimmat diska mana shu. И qarang, qop qora salonli, полный panorama ochiladiganlik, кожа алькантара, shpon detallari ham qora ekan. 36 ming пробег, 2020 yil, yili ham ana 18 17 emas. Kamdan kam hozir 213 larni bunaqa пробег lar. Полный AMG ko'rasiz, обвес larda полный AMG ko'rinishga keltirilgan, рестайлинг qilingan. Срочный ga 48 900 ga bosib yuborsangiz bo'ladi. Пробег i ko'plarni topsangiz bo'ladi, bilasiz, 45 larga, 48 larga, lekin 36 ming пробег lisi 2020 yilgilari har doim ham bunaqa narxga kelib qolmaydi. O'zi bunaqa пробег lilarni o'zi defitsit bo'lib qolgan. Bosib yuboring, eshikka qo'rib oling.